O'zbekistonda odamlarga yo'l bermasdim. Bu yerda, блядь, o'rdaklar qachon o'tarkin deb kutib turishimni qaranglar. Mashinalarda ahamiyati yo'q, akalar, Mercedesdami, Bugattidami, lekin odamlarga o'xshab bular haligi o'zini olib o'tmayapti, kibrlanib, tez-tez o'tib ketishyapti. Молодец, ancha-muncha долбоёб lardan tarbiyaliroq o'rdak ekansizlar. Mashina yoqda tursa, hattoki nomeriga qarab odamni muomalasi o'zgaradi. Nomerida 7 yoki 0 bo'lsa bo'ldi, крутой. Nomerida 7 bilan 0 bor ekan. Hamma narsa можно. Chunki meni nomerimda 3 ta 7 bor. Men James Bondman. James Bond. Bu tabiat bilan asfaltga ahamiyat beringlar, uylarda аккуратный ligiga, akalar. Mana столба larda hech qanaqa kameralar yo'q. Xohlaganinglarda yuraverasizlar. Odamlar o'zlari bu yerda shoshilmasdan yurishadi. Аккуратно. Videoga olib sekin ketyapman ekan, umuman tezligiga qaramasdan mana orqamdagi mashina sabr qilib ketyapti. Bir marta ham моргать qilib qo'ygani yo'q. Erkak kelganimdan beri mashinalar моргать qilishi nimaligini ko'rganim yo'q. Behazil shoshiladimi, yo'qmi, ular sabr qilib ketadi. Keyin bu yerda qo'rqoq odamlar ремень taqmaydi. Bizda shunaqa, qo'rqoqmisan? Дух ing yo'qmi? Крутой emasmisan? Ремень taqib olibsan deydi. Bu yerda o'zini hayotini xavfsizligini o'ylagan odamlar hammasi ремень taqadi va bu norma. Video o'rdak bilan boshlanib, ремень безопасности bilan tugadi. Пиздец.